Gentra 2019-yil, 3-pozitsiya, avtomat коробка, narxini zo'r qo'yyapman, foydalanib qolinglar. To'rtta yangi ballonlari bor ekan. Mashinani ходовой, motor, коробка larda hech qanaqa xarajati yo'q. Hop, kaliti yo'q ekan. 90, 90 qancha yurgan? Mana, 93 ming yurgan ekan. Hop, Magicar 908 pulti ham bor. Mashinani salonlari идеальный holatda. Yaxshi чехол lar taqib qo'yilgan. Hop, plyus tarafini yana aytaman. Metan gazi bor. Очередь lar kelganda bemalol quyib yuborasizlar. 10 700 ga qo'yyapman, foydalanib qolinglar. 10 700 ga bunaqa yaxshi состояние da, bunaqa pulga topishingiz juda ham qiyin. Foydalanib qoladigan joyi. Man bitta hozir kamchiligini aytmanmi? Mana shu yerda пятно si bor ekan. Mana bu yerda o'zi qirilgan bo'lgan. Mana shu qirilganiga пятно sepilgan. Удар, удар yo'q. 2019-yil, 3-pozitsiya.